Ushbu tajribada nikel komplekslarining ranglarini ko'rib chiqamiz. Eritmalarda o'ziga xos yashil rangga ega bo'lgan nikel akvakomplekslari mavjud. Birinchi eritmaga ishqor qo'shamiz. Natijada nikel gidroksidi hosil bo'ladi. U akvakompleks bilan bir xil rangga ega. Ikkinchi eritmaga glioksim qo'shamiz. Bunda o'ziga xos to'q qizil rangli nikel glioksimli kompleks hosil bo'ladi. Uchinchi eritmaga ammiak qo'shamiz. Natijada ko'k rangli nikel ammiakatli kompleks hosil bo'ladi. Shunday qilib, ligand qurshoviga qarab nikel komplekslari turli xil rangda bo'ladi.